eritmalar o'n beshinchi test ks gradusda selsiya bo'yicha a moddaning to'yingan eritmasining malyal konsentratsiyasi ikki mol ta'sim kilogram bo'lsa a moddaning malyar massasini aniqlang eruvchanlik k gradusda sakson malial konsentratsiya erigan modda miqdorining erituvchi massasiga nisbatan ho'p demak ushbu masalani ishlash uchun bitta formula taklif qilaman malyar massa barobar eruvchanlik ko'paytirilgan o'n bo'lingan malyal konsentratsiya s malyal mana shu formula bilan topishimiz mumkin biz malyar massani sakson ko'paytirilgan o'n eruvchanlik sakson bo'lingan malal konsentratsiya ikki demak bu yerda chiqadi sakkiz yuz sakkiz yuzni ikkiga bo'lsam to'rt yuz chiqadi demak malyar massa to'rt yuz bo'lishi kerak a variant ho'p endi bu formula bilan osongina ishlab qo'yish mumkin ekan lekin A, bu formulani ma'nosi nimada mazmuni nimada desa agar mazmuni shunda eruvchanlik bu s yuz gramm yuz gramm suvdagi yuz gram erituvchida erigan moddani massasi bu s ya'ni eruvchanlik sakson bo'lsa yuz grammda sakson eriydi degan ho'p malyal konsentratsiya bo'lsa ming gram ming gramm demak erituvchida xuddi shu bu yuz gramm erituvchi bo'lsa faqat bu ming gramm erituvchida erigan moddani faqat bu yerda endi moli berde endi n en, ya'ni mol ho'p nimaga farq qiladi ikkalasi birinchidan o'nga farq qiladi mana bu yuz bo'lsa bu, bu ming agar bu ming bo'lganda bu, bu s ko'paytirilgan o'n bo'ladi endi faqat shu gram bu yerda gramm bo'ladigan bo'lsa bu yerda mol agar grammni -no molga bo'lsam nima chiqadi maar massa aytaylik xuddi shuncha moddani massasi buyerda xuddi shuncha moddani moli demak bu yerda o'sha grammni molga bo'lyapmiz ya'ni grammni molga emas bu yerda bu yerda konsentratsiya bu mol to'g'ri demak malyar massa chiqdi to'rt yuz demak agar mana bu yuz gradus yuz gramm suvda sakson gramm modda erisa ming gramm suvda shu sakkiz yuz gramm bo'ladi faqat bu yerdagi n ikki molial sakkiz yuz gramm moddani moli agar sakkiz yuz gramm modda ikki mol bo'ladigan bo'lsa bir moli to'rt yuz gramm bo'ladi degan ma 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 mazmuni shunda ushbu şu formulani demak tushunarli bo'ldi deb o'ylayman javob a bo'ladi